Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Fursatdan foydalanib 25 oktyabr kuni respublikamizda ichki ishlar xodimlari bayrami bo'lib o'tadi. Barcha ichki ishlar xodimlarini bayram bilan qolaversa, xususan Surxondaryo viloyati ichki ishlar xodimlarini ham chin qalbimdan tabriklayman. Sizlarga sog'lik, salomatlik, oilaviy xotirjamlik, vatanimizga xizmat qilishdan hech qachon charchamanglar. Yana bir bor bayram muborak bo'lsin. Hurmat bilan Bahrom Nazar. Sog' bo'ling.